Bir setkali kameramıza kelgan 4 xil varianti bor. 3 ta qora, 1 ta koreshniy variant. Koreshniy Giorgio Armani bilan birgalikda qora rasvetkasi bor. Koreshniy bilan qora rasvetka почти bir-biriga juda ham yaqin ranglar. Bu ochiq emas, temniy koreshniy. Bularda hammasida qulfli, qulflanadigan, hammasini kodlanadigan variant. И keyin to'rtalasida ham mana shunaqangi oddiy qora ruchkasi bo'ladi. Xohlasangiz bloknotingizga qo'yib foydalansangiz bo'ladi. И bularning ichiga qo'yilgan kameralar hammasi Wi-Fi li, fleshkaga ham zapis qiladi. И keyin Wi-Fi ko'rinishida ham bor. Siz onlayn ham ko'rib tursangiz bo'ladi telefondan. Xohlasangiz fleshkaga zapis qilsangiz bo'ladi. Video, audio birga oladi, qorong'ida ham syomkaga oladi. Kachisvasi HD full formatda 1080 fullda oladi. Buni xohlasangiz прослушка сифатида ham foydalansangiz bo'ladi. Misol uchun nimangizni barsetkangiz u bu joyga tashlab ketib, o'zingiz telefondan qanaqa gap bo'layotganini ko'rib turishingiz mumkin. Telefoningizni Wi-Fi bilan oralig'i va barsetkangizni oralig'i 40-50 metrgacha Wi-Fi ushlaydi. Agar o'sha joyda ishxonani joyidagi Wi-Fi ulab qo'ysangiz, unda cheksiz va chegarasiz. Siz bemalol boshqa viloyatda ham tumanda ham ko'rib eshitib tursangiz bo'ladi. Bularning hammasida mana bunaqangi kodi va anaqasi bor. Magnitli kameralar umuman ko'rinmaydigan, bilinmaydigan joyda joylashgan. Bemalol ishonch bilan sotib olsangiz bo'ladi. Kachisvasi super, juda ham chiroyli video syomkaga oladi. Men hozir bir pastdan so'ng bularni qanaqa syomka qilinishligini videosini joylayman. Ovozi haqiqatan ham tiniq oladi. Sizlarga maslahat beraman, agar ko'pincha o'g'il bolalar, biznesmen bolalar bo'ladi, o'shalar razgovorniy rechlarda ko'plar bilan oldi berdi bo'ladi. Bunaqa vaziyatda endi hammaga udobniy. Telefonni betiga tushirib, mana syomka qilyapsiz, 1 milliard pul olyapsiz degan gaplar neudobniy bo'ladi. O'shaning uchun har bitta o'g'il bolaning qo'lida eng yaxshi aksessuar bu barsetka и qo'l soat hisoblanadi. O'shaning uchun sizlarga maslahat beraman bolalar, qo'l soat yoki barsetka olishlarini tavsiya qilaman. Bu eng xatovoy tovarlarimizdan biri. Ikkin bu ekokojadan uyaltirib qo'ymaydigan barsetkalar. Agar sizlarga shunga o'xshash barsetkalar bo'lsa, bularning ichiga ham barsetkani ichiga kamera joylashtirib beramiz. Bemalol olib kelsanglar o'sha kameralarimiz. O'sha kameralarimizning o'zining narxi esa alohida lichkaga yozaman. Wi-Fi kamera joylashtirilgan. Marhamat qilib aloqaga chiqamiz. Dostavka xizmati bor bo'ldi. Tezroq olamiz. Atigi 4 ta variantimiz bor hozircha.